Votdi, nima bo'lyapti? Elbrendda shuncha aksiya qayerdan bo'lyapti? O'rtoqlar, mana shu ko'rib turgan sviterlaring yoqali, yoqasiz variantlari bor. Bu ko'rib turgan yoqasiz sviterlarimizni narxi, har xil assortimentlari bor. Xitoy o'rtoqlar, ishlab chiqarish emas, 149 mingdan. Mana bu yoqda yoqali sviterlarimiz bor. Bemalol ko'rishinglar mumkin. Mana скромный rang, qora. Har xil assortiment ranglari bor o'rtoqlar, ko'rishinglar mumkin. Mana har xil ranglar, malladislam, тёмный, синий, ko'k, молочный, har xil turdagi sviterlarimiz bor. Bemalol kelib Toshkentlik katta bolalar xarid qilsa bo'ladi. O'zimiz shevada gapiraylik. Xullas o'rtoqlar, mana shu ko'rib turgan narsalaring hammasi, mana jemperlaring hammasi 149 mingdan, mana shu yerda ko'rib turgan yoqasi varianti. Mana bu yoqdagi yoqalilari hammasi 169 mingdan, bemalol kelib xarid qilib, savdolashib olib ketishlaring mumkin. Mana ko'rib turganlaringiz. Bizda unaqa narsa yo'q. Hammasi Xitoyniki o'rtoqlar. Elbrend unaqa narsani yoqtirmaydi. Kelaverasizlar Elbrend Qo'yliq pochtaga. Mana shu ko'rib turgan sviterlarning narxi 149 ming, bu tarafdagisi 169 mingdan. Sizlarni Elbrendda kutib qolamiz.